Assalomu alaykum, Rizo Drabinkalarning obunachilari, hammalaringni kirib kelayotgan hayit ayyomi bilan tabriklaymiz. Xudo xohlasa, mana drabinkamizning ovozi kattaytirilgan, mana bunga qaraganda mana. Mana bunga qaraganda kattaytirilgan. Mana sizlarga yangiligimiz. Bemalol bu ichiga tushib ketadi. Eski turdagi drabinkamiz bu. Mana. Ovozi kattaytirilgan vohada akalarimizni talabiga binoan shuni chiqardik. Hozir bunda mana mashincha somonni mana uchovimiz mana maydalab ko'rsatib beramiz. Bismillah. Yurgizamiz. Narxlari 3 million so'm, 2 million 600 ming so'mdan boshlanadi. Bular narxlari 3 million so'mga 3,5 million so'm O'zbekiston bo'ylab dastlabki qilib beramiz. Tekin, uylariga. Drabinkani chiqarishini ko'ryapsizlarmi? Drabinkani. Itarib turish shart emas, qo'l bilan itarib.